Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun bizada rotan stol stullarni обзор qilib beramiz. Rotan stol stullarni xilma-xilidan bor, качеля deysizlarmi, bundan deysizlarmi. Oltitali rotan stol stulimizni Toshkentda, Zangiotada, Солнечный пост yonida joyimizda, burchakda Zal Mebel. Bemalol kelib ko'rsanglar bo'ladi. Oltitaliklarni набор ini скидка da 2 million 800 sotyapmiz, sizlarga 2 million 500 dan qilib beramiz. Shu videoni ko'rsatib kelsanglar. 2 million 500 ming. Sakkiztaligini 3 million 900 dan sotganmiz. Siz mana shu videoni ko'rsatsangiz, siz uchun mana shu videoni sakkiztaligini 3 million 600 ming so'mdan qilib beramiz. Bemalol kelib ko'rsangiz bo'ladi. To'rttaligini 2 milliondan sotyotgandik. Buni narxini hozirgi paytda 1 million 700 mingdan qilib beramiz. Скидка ga tushgan to'rttaligini qancha desanglar bor, kattaroq объем ga desanglar ham ishlaymiz. Bizlarni nomerlarimizni qoldiramiz. Profil biosida bo'ladi. Bemalol kelib ko'rsanglar bo'ladi. Rangidan xilma xilidan bor. Ochiqroq, to'qroq, hammasidan qilib beramiz. Bemalol kelib ko'rsangiz bo'ladi. Bunaqa ranglar kattaroq, ko'proq variantligilar ham bor. Bularni ham aksiyaga qo'yamiz. Hozir juda ham ko'p talab tushgani uchun качели, boshqa mahsulotlar sal kamayib qolgan. Yetkazib bera olmayapmiz. Bizlarning Instagramda ham Zal Mebel desanglar chiqib keladi. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi.